Bir kun bo'ri zormonda yeb qo'yibdi o'rmonda. Bu haliyammi? Kalamush! Nima qilib yuribsiz? Aylanib yuribman. Obbo, yana ichdingizmi? Yarim butilka. Ha? Yarmini kim ichdi? Nima desam ekan, maymunzoda aytganidek, nimaga tuya qushlar va pingvinlar ucholmasa ham o'zini qush deb hisoblaydi. Qorning ochdimi? Menga qarang, ichaverib jonga tegdingiz, mani botinkam sizga tualet emas. Haligi teshigi kichkina narsani aytyapsan? Siz na kayfda, na трезвый ligingizda gapni tushunasiz. Voy, unaqa xijolat qilma endi. Voy, xijolat bo'lamishlar, menga qara. Ey, muomalangni to'g'irla, yoshimni hurmati bor. Menga avtobusda joy berishadi, xommi? Voy, nima farqi bor, ertalab karislarga o'xshab xotiningni yo'qotasan. E, bor, короче, ishingni qil, orqamdan yuravermay. To'tin, to'tin, tualet axtarib yuribsizmi? Va xohlasangiz yana eshigimni tagida turibdi. Ha, o'zi aytishuvdi kayfligimni издеваться qilayotganing. Трезвый midingiz? Man anu ukam bilan. Ya, ha. O'rgating. Iltimos. Esalla вообще o'zingni bo'sh qo'yib yuboribsan. Mana u haykal aytardi-yu. Bir kun bo'ri zormonda yeb qo'yibdi E, o'rmonda. qaysi haromxo'r botinkasini to'ldirib irg'itib ketyapti ekan, a? Keladi, yechadi, yechadi. O'zi kompyuterga, a botinkasi to'g'ri shakka tushadi. Kim? To'g'risi, mavzudan qochmaymiz, mavzuni buramiz. Manimcha maymunzoda. Nima deysan? Qo'li uzun, tish kemshik. Mani to'g'ri tushun, man bog'bonman. Shu ko'chatlarni hammasini o'zim bitta-bitta ekib o'stirganman. Bir minut. Vah, qanday qildingiz? Ayyo, men boshqa narsa qilayotgandim. Vau! Nimani hidi sezyapsizmi? Bu ham maymunzoda. Aferistda u. O, tabiat qara. Siz tabiat haqida umuman gapirmang, xo'pmi? To'lgan botinkalar hammasi siz ishingiz. O'zingni bos, san jinni bo'lib qoldingmi? Bu maymunzodani ishi, serios. Qo'yvoring. Shundoq bo'lsin. Biz kalamushlar ta'sirchan hayvon emasmiz. Kechasi yulduzlarga qarab o'tirgandan eshitga o'zini bilamiz. A san na oq ayiqsan, na qora ayiqsan. Hingalagan mushukka o'xshaysan. Voy dod, bo'ldi qilingni. Ana, maymunzoda ham haddidan oshib ketdi. Aqlingiz pastroqmi sizni? Nimaga спокойный sizlar? Bir kun bo'ri zormonda, qo'zichoqni yebdi o'rmonda. Ha, qo'zichoq zormonda. Domini top. Yana hanumi? Nima bittaman нормальный man? Shunda ham kimdir layiqqa o'xshatishadi. O'zlari yaxshi dam oling deyman. Hech kim yo'q, hamma borda. Assalomu alaykum. Au, bo'ri zormonda cho'kki.